Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Sizni eng oxirgi bu challenge'imizdagi darsimizda ko'rib turgandan xursandman. Bugun biz o'zimizni birinchi Flutter dasturimizni, ya'ni quizni yaratamiz. Oldingi darslarda o'rgangan bilimlarimizni ishlatgan holatda. Mana bu quiz dasturimizning oxirgi kodlari, bularni birin-ketin ishlatgan holatda dastur yaratamiz. Boshlaydigan bo'lsak, bu videomiz uzun bo'lmasligi uchun yozilgan kodni ishlatgan holatda dastur yaratamiz. Siz bularni o'zingiz qo'lda yozib chiqishingizni maslahat beraman. Mana boshlang'ich joyidan tushuntirib ketsak, run app yozdik, ichida material app. Bu dasturimizda 3 ta ekran bo'ladi: start screen, quiz screen va result screen. Ya'ni boshida bizda quizni boshlash degan tugma turadi birinchi ekranimizda, ikkinchisida quiz bo'ladi. Bitta savol beriladi, unga 3 ta javob bor. 3 ta javobdan birini tanlasangiz, keyingi savolga o'tib ketaveradi va oxirgi savolda javob tanlaganingizdan so'ng bu javoblar ekraniga o'tamiz. Material appga boshiga start screenni beramiz, chunki bu dasturimizning birinchi skrini ko'rinishi kerak bo'lgan. Undan so'ng biz bu dasturimizda savollarni va javoblarni qanaqadir ko'rinishda ko'rsatishimiz kerak. Biz oldingi darslarimizda OOP, ya'ni obyektga yo'naltirilgan dasturlash tushunchasi haqida gaplashgan edik. Shuni ishlatgan holatda biz savollarimizni va javoblarimizni chiroyli holatga, tushunarli holatda yozib olamiz. Buning uchun question klassini yaratamiz. Question sinfini. Bu yerda bizda string question bo'ladi. Savol, final list string options, bu savolga javoblar list shaklida bo'ladi va oxirida esa string answer, ya'ni to'g'ri javob. Shunaqangi oddiy konstruktorimiz bo'ladi. Mana dasturimizda hozircha 10 ta savol bo'ladi. 10 ta savolni shunaqangi qilib yozib oldik va questions listiga jamlab oldik. Mana ko'rsangiz, question 5 qo'shilgan 3 nechiga teng deyapti. Variantlar 6, 7, 8. 5 qo'shilgan 3 8 ga teng. Answerda to'g'ri javob. Va shunaqa qilib 10 ta savol yozib chiqilgan. Bu joyi tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Endi start screenimiz. Mana start screenimiz. Start screenimiz ko'rinyapti. Bu yerda bizda scaffold bor, ya'ni sahifani ushlab turuvchi widget. Scaffoldda app bar, app barda quiz degan yozuv bor. Bu yerda turibdi u yozuvimiz. Va undan so'ng ekranimizda bittagina tugmamiz quizni boshlash degan tugma turibdi. Buni bosgan holatda quiz sahifamizga o'tishimiz kerak. Bu quyidagicha amalga oshiriladi. Bu sahifalar aro o'tishni oldingi darsimizda o'rgangan edik. Bu joyi ham tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Endi quiz screenga o'tadigan bo'lsak, quiz screenimiz bizda holati boshqariladigan widget hisoblanadi. Shuning uchun buni stateful widget qilib yozib oldik. Holat boshqarishi ham oldingi darsda o'rgangan edik. Mana quizni boshlashni bossak, ikkinchi ekranga o'tdik, ya'ni quiz screeniga.
UI'ni avval ko'rsak, bu yerda ham app bar bor, quiz degan yozuv bor va orqaga qaytish tugmasi ham bor. Ekranimizda center bor va column. Columnning ichida text va bu javoblarimiz turibdi. Tekstda biz savolni ko'rsatyapmiz va bu yerda javoblarni ko'rsatyapmiz. Endi keling, holat qismiga o'tamiz. Bizda boya aytganimizdek 10 ta savol bor. 10 ta savolni hammasini ko'rsatmaymiz-da, balki ketma-ket ko'rsatyapmiz. Bu qanaqasiga qilinyapti? UI qismini qarasak, questions, ya'ni boyagi listdan foydalanyapmiz. Endi current question index deyapti. Bu o'zgaruvchini biz bu yerda yaratib oldik, ya'ni hozirgi savolni indeksi. Boshida bu 0 ga teng. 0 degani bu bizdagi boyagi 10 ta savollar ro'yxatidagi birinchi savol degani. 2 bo'lsa, current question index 1 bo'ladigan bo'lsa, bu ikkinchi savolga. 2 bo'ladigan bo'lsa, uchinchi savolga teng bo'ladi. Va bu yerda score degan o'zgaruvchi ham bor. Bu degani baho, ya'ni natija degani. Nechta to'g'ri javob topdingiz, shularni biz saqlab qo'yamiz. Va bu yerda shu javobni tanlasak, ya'ni elevated button ishlatilyapti javobni ko'rsatish maqsadida. Check answer ishlasin va unga parametr sifatida optionni beramiz. Bu optionni ham bu yerdagi options ro'yxatidan olamiz. Mana optionni beraveramiz. Bu bizda string holatida berilyapti. Check answer funksiyamizni bu yerda endi tekshiramiz. Selected option, ya'ni bu funksiyaga berilgan javob questions current question index .answer, ya'ni to'g'ri javobga tengmi? Agar teng bo'lsa plus qo'yamiz, ya'ni bahoimizni 1 ga ko'taramiz. Ya'ni biz bitta to'g'ri javob topdik, o'shaning uchun bitta ball qo'shilyapti bizga. Endi biz bitta javobni tanladik-da, keyin nima bo'lishi kerak? Keyin javob tanlangandan keyin u tekshirildi, to'g'ri yoki xatoligi. To'g'ri bo'lsa, ballimiz bittaga ko'paydi. Undan so'ng esa keyingi savolga o'tishimiz kerak yoki bu 10-savol bo'lsa, natija skriniga o'tishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda bajarilyapti. Ya'ni current question index bu savollarimizning ro'yxatidan kichkina bo'lsa, current question indeksi 1 ga oshiramiz. Ya'ni avval 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 va 9 bo'lgan payti else ga o'tyapti. Else bo'layotganda biz push replacement dan foydalanyapmiz. Ya'ni bu skrinni yopamiz va darrov result screenni ochamiz. Result screenda biz score, ya'ni javobni, ya'ni bahoimizni berib ketyapmiz. Endi result screenni ochaylik. Mana bizani result screenimiz. Keling, quizni shundoq tez ishlab ketamiz. Bitta to'g'ri javob topibmiz. Mana bu result screen ko'rinyapti bizga endi. App barimizda quiz natijasi yozdik va column bor bizda. Bu yerda sizning natijangiz ballimiz 10 dan ko'rinyapti. Style, tekstimizga style berilgan. Undan so'ng esa shunaqangi tekst chiqyapti. Yomon emas, yana harakat qiling. Undan so'ng esa orqaga qaytish tugmasi bor. Buni bossak, birinchi sahifaga qaytamiz.
Endi bu tekst qanaqasiga olinyapti deyishingiz mumkin. Buning uchun get result message degan funksiya ishlatilyapti ekan. Bu bizga string qaytaradi. Bu bahoga qarab har xil tekst qaytarar ekan. Agar ballimiz 8 ga teng yoki undan katta bo'ladigan bo'lsa, tabriklaymiz, shu ruhda davom eting deb javob chiqadi. 5 ga teng yoki katta bo'lsa, yaxshi, yana ko'proq harakat qiling. Agar 5 dan kichkina bo'ladigan bo'lsa, yomon emas, yana harakat qiling degan yozuv ko'rinadi bizga. Mana shu bilan siz o'zingizni birinchi dasturingizni yaratdingiz. Bu bilan sizni tabriklayman. Kodlarni o'sha boya aytganimdagi link orqali ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu dasturimizga yana o'zgartirishlar qo'shib ko'ring. 3 ta emas, 4 ta variant qiling. Lekin 4 ta variant qilmoqchi bo'lsangiz, hammasiga 4-variant qo'shib chiqing. Boshqacha savollar yarating, UI'ni o'zgartirib ko'ring, ranglarini, stylellarini, qo'shimcha widgetlar qo'shing. Hammasi sizni kreativligingizga bog'liq bo'ladi. Ushbu kanalni yana kuzatib boring. Flutter mobil dasturlash haqidagi bilimlarga ega bo'lish uchun. Sizni bu challenge tugatganingiz bilan chin yurakdan tabriklayman. Bu siz dasturlashga eng birinchi qadamni qo'ya oldingiz. Siz ham o'zingizni tabriklang va yanada o'rganishni davom ettiring. Keyingi darslarda ko'rishguncha.